Assalomu alaykum. Diqqat, sirtqi va kechki ta'lim o'quvchilari onlayn tizimga o'tilishi aytilmoqda. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga professional ta'lim muassasalarida sirtqi va kechki ta'limni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qarori loyihasi muhokama qo'yilgan. Shuningdek, o'quv semestri yakunigacha bo'lgan muddatda sirtqi ta'limda o'qish mustaqil va jumladan masofadan turib ta'lim olish shaklida amalga oshiriladi. O'quvchi har bir semestr davomida tasdiqlangan reja jadval asosida kamida bir marta ta'lim muassasasiga o'quv sessiyasiga chaqiriladi. Sirtqi va kechki ta'limda masofadan turib o'qitish o'quvchilarning asosiy ish joyidan ajralmagan holda amalga oshiriladi. Kechki ta'limda o'qish bir haftada 4-5 kundan iborat bo'ladi.